Ko'pchilik insonlar kecha va oldingi kuni Sardor gangster ko'rmadi. Kommentariyalarga, direktlarga, videolarga, xoh, video obrazinalarga qo'yib yomon tushunib turib, Sardor sen juda ham oshirib yubording, Sardor sen buni qilding, Sardor sen buni qilding deb ko'pchilik yomon maqsadda tushunib, video obrazinalar qilib kommentariyalarga yozibdi. Ularga bugun javob beradigan kun keldi. Aziz qadrdonlar, bundan qariyb 2 yil oldin, 2 yil ham chamasi bo'lib qoldi. Mana shu yuragimni tubiga tuyib qo'ygan narsam bor edi. Sizlar mana shu yuragimni tubiga tuyib qo'ygan narsamni 2 kun ko'rdinglar. 16 ming xalqimizni qasosini oldim deb o'ylayman. Ba'zi birlar o'sha voqeada onasini, ba'zi birlar otasini operatsiyalariga cho'n, onasini, otasini pensiyalariga cho'n, mashina olaman deb orzu havas qilib qo'ygan insonlarimiz mashinasini puliga cho'n, mana shu haromxo'r mashinlikka berib aldanib qolgan ichida do'stlar hech kim jazosini bermadi bu bola. Mana kecha va kechadan oldingi kuni ko'rgan sardorlaring, avvalam Alloh berguvchi jazoni TikTokda jazosini berib qo'ydim deb o'ylayman. Odam bo'lganida Allohni niqob qilmaganida kecha ihson bergan shartimizni qilar edi. Video obrazhena ham qilmadim shu bolaga. 2 kun video obrazhena qilib, 2 kun karillab kelib, 2 kun ham shartimizni qilolmasdan qochib ketdi. Fikr o'zlaringdan, joningiz sog' bo'lsin. Juma kuni Xudo xohlasa shu qilolmagan ihsonni yutgan bo'lganligim uchun ham, yutgan taqdirimda ham o'zim sizlarning nomlaringdan, mena qattiqlarim nomidan bolalar uyiga yoki qiynalgan beva bechoralarga yoki masjidlarga bitta katta 50 kilolik, 40 kilolik qo'chqorchani so'yib tarqatamiz do'stlar. Joningizlar sog' bo'lsin. Mana shu yuragimni tubida tukib qo'ygan narsani amalga oshirdim. Joningizlar sog' bo'lsin. Borlaringga shukr. Tushunganlar tushundi, tushunmaganlarga tushuntirish hojati yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Siz eng zo'risiz, og'a. Sizdan zo'ri o'lsin.